Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. TensorFlow.js darslarimizni davom etamiz. Bugungi darsimizda TensorFlow'dagi asosiy tushunchalar bo'lmoq, tensorlar haqida hamda ularning ustida qanday amallar bajarish mumkinligini o'rganamiz. Avvalo tensorning o'zi nima ekanligini bilib olaylik. Tensor deb 0 yoki bir nechta o'lchamli array, ya'ni qatorga aytiladi. 0 o'lchamli tensorni scalar deyiladi. Ya'ni scalar deganda bitta sonni tushunamiz. Masalan, oddiy 71 soni yoki boshqa har qanday son, demak, scalar deyiladi yoki 0 o'lchamli tensor. Bir o'lchamli tensor vektor deyiladi. Endi dasturlashda vektor deyilganda bir o'lchamli array tushuniladi. Mana bu misolda o'sha 3 ta elementdan tashkil topgan bir o'lchamli arrayni ko'rib turibmiz. Endi 2 ta o'lchamli tensor matrix deyiladi. Demak, matrix bu 2 o'lchamli array, ya'ni arraylar arrayi. Matrixni qator va ustunlardan tashkil topgan jadval ko'rinishida tasavvur qilishimiz mumkin. Unda demak, row va kolumnlar bo'ladi, qator va ustun. 3 o'lchamli tensorga 3D tensor deyiladi. Uni 3 o'lchamli array ko'rinishida tasavvur qilamiz. Endi 3 va undan ko'p o'lchamli tensorlarni ND tensor deyiladi. Ya'ni ko'p o'lchamli tensor. Bu yerda N deganda o'lchamlar soni tushuniladi. Masalan, 3D tensor, 4D tensor va hokazo. Har qanday tensor quyidagi 3 ta xususiyatga ega bo'ladi. Rank, shape va data type. Rank bu tensorni o'lchami, shape bu tensorni shakli, ya'ni undagi qator va ustunlar soni, data type esa undagi ma'lumot turi, ya'ni integer, float yoki string kabi. Mana ekranda bitta tensorga misol ko'rib turibmiz. Bu ko'rib turgan tensorni ranki, ya'ni o'lchami 2D tensor yoki matrix. Chunki ko'rib turganimizdek, u qator va ustunlardan tashkil topgan. Endi bu tensorni shape, ya'ni shakli 2 3 ga teng, ya'ni 2 ta qator va 3 ta ustun. Bu tensorni data type esa, ya'ni unda saqlanadigan ma'lumotning turi integer. Ko'rib turganimizdek, ushbu tensorni elementlari hammasi butun sonlar. Shuning uchun uning data type integer hisoblanadi. Endi tensorlar haqida yana bir narsani ta'kidlab o'tish kerakki, tensor immutable hisoblanadi. Ya'ni undagi ma'lumot o'zgarmas bo'ladi. Chunki tensorni qiymati, ya'ni undagi ma'lumot tensorni initializatsiya qilish vaqtida beriladi va undan keyin uni o'zgartirib bo'lmaydi. Xuddi konstantaga o'xshab. Oddiy o'zgaruvchilar esa nomi aytib turgandek, o'zgaruvchi bo'ladi. O'zgaruvchini qiymati dasturni ishlash vaqtida o'zgarishi mumkin. Tensorning qiymati esa o'zgarmaydi. Shuning uchun uni immutable deyiladi. Tensorlarning ushbu xususiyatlari haqida yana darslarimiz davomida to'xtalib o'tamiz. Hozircha esa siz bilan tensor nima ekanligi haqida mana umumiy tasavvurga ega bo'ldik. Endi keling amaliy mashg'ulotga o'tamiz. Ya'ni qanday qilib JavaScriptda tensor yaratish mumkinligini o'rganamiz. Buning uchun keling brauzerda TensorFlow.js ning saytiga o'tamiz. Demak, tensorflow.org/js va bu yerda API ni bosamiz. API da mana shu TensorFlow.js ning dokumentatsiyasi keltirilgan. Demak, mana bu yerda qanday qilib tensor e'lon qilish kodlari keltirilgan. Xohlasak, bu kodni mana shu brauzerning o'zida run tugmasini bosib ishlatib yuborishimiz mumkin. Shunda natija ko'rsatiladi. Xohlasak, mana shu koddan nusxa olib, demak, o'zimizning loyihamizga qo'yib, uni ishlatishimiz ham mumkin. Keling, bundan nusxa olamiz va o'zimizning loyihaga o'tib, index.js faylimizga joylaymiz. Esingizda bo'lsa, o'tgan darsda TensorFlow.js ni JavaScript faylini script ko'rsatmasi yordamida reference qilib qo'ygandik index.html faylimizda. O'zimizning kodimiz esa index.js da saqlanadi. Endi keling, faylni saqlab dasturimizni sinab ko'ramiz. Demak, index.html ga 10 tugmani bosib, open in default browser ni tanlaymiz.
Mana natijada o'sha index.html fayli Chrome brauzerda ochildi, ammo sahifada hech nima ko'rsatilmayapti. Buni sababi kodimizdagi print metodi, mana bu print metodi natijani konsolga chiqaradi, ya'ni brauzerning konsoliga. Shuning uchun F12 ni bosib, konsolni ochamiz. Mana konsol tabida ko'rib turganimizdek natija TensorFlow.js dagi bilan bir xil natija chiqdi. Demak, Tensor 1 2 3 4. Endi kodimizga qaytib, bu kodni tushunishga harakat qilamiz. Avvalo TF degani bu o'sha TensorFlow'ni bibliotekasidagi obyekt, ya'ni TensorFlow obyektlari bilan ishlashlik uchun kodimizda mana shu TF orqali ishlashimiz kerak bo'ladi. TF nuqta deb yozib, Tensor metodi chaqirilyapti. Ushbu tensor metodi bizga yangi tensorni yaratib beradi. Tensor metodiga argument sifatida, demak, bir o'lchamli qator berilgan, 4 ta elementdan tashkil topgan. Ushbu metodni ishlashi natijasida yangi tensor hosil bo'ladi va u tensorni, demak, print metodini chaqirib, uni konsolga chiqariladi. TensorFlow.js ga qaytamiz. Ko'rib turganimizdek, TF obyektini tensor metodi parametr sifatida 3 argument qabul qilishi mumkin. Demak, birinchisi values, shape va dtype, ya'ni data type. Ulardan 2 va 3 argumentlar ixtiyoriy hisoblanadi. Ya'ni mana bu savol belgisi ularni optional, ya'ni ixtiyoriy ekanligini bildiradi. Ushbu kod misolida ham bitta argument berilyapti, ya'ni values qiymatiga mana shu bir o'lchamli array berilyapti. Boyagini tensorni 3 xususiyati haqida to'xtalib o'tdik, ya'ni rank, shape va data type. Bu yerda ham aynan o'sha rank, shape va data typelar, demak, tensorni yaratishlik uchun 3 qiymat so'ralyapti. Lekin shape bilan data type ixtiyoriy ekan. Demak, values deganda o'sha rank tushuniladi yoki data, ya'ni ma'lumot, ya'ni tensor metodiga argument sifatida hech bo'lmasa mana shu values ni berishimiz kerak. Values ko'rinishida, masalan, bitta son yoki bir o'lchamli array yoki 2 o'lchamli array, 3 o'lchamli array va hokazo berilishi mumkin. Keling kodimizga qaytamiz va bu kodni boshqachasiga yozamiz. Keling o'sha tensorning 3 xususiyatini o'zgaruvchi ko'rinishda ifodalaymiz. Demak, birinchi xususiyat bu rank. Demak, rank sifatida keling array yozamiz. Masalan, 3, 4, 5, 6, 7 va 8 dan tashkil topgan qator bo'ladi. Undan keyingi xususiyat bu shape. Ya'ni tensorning shakli. Keling uni birinchi qatorlar soni beriladi, keyin ustunlar soni beriladi. Ya'ni 2 qator va 3 ustun shaklidagi tensor. Va 3 xususiyati bu data type. Uni masalan int 32 deb beramiz. Endi tensorni o'zini e'lon qilamiz. Demak, const masalan my tensor deymiz va tf.tensor metodini chaqiramiz. Tensor. Endi unga parametr sifatida mana shu 3 o'zgaruvchini berib yuboramiz. Birinchisi rank, qolgan 2 ixtiyoriy, lekin baribir beraveramiz. Shape va data type. Demak, ushbu tensor metodi bizga mana shu 3 xususiyatdan iborat bo'lgan yangi tensorni yaratib beradi va u mana shu myTensor obyektida saqlanadi. Endi myTensor obyektini nuqta qo'yib yozadigan bo'lsak, buni print degan metodi bor. Uni chaqirib, mana shu obyektni konsolga yozishimiz mumkin. Fayl saqlab qo'yamiz. Keling brauzerga o'tib, ushbu ishimizni tekshiramiz. Brauzerni yangilaymiz. Ko'rib turganimizdek xato chiqdi. Data type deb yozib qo'yman. Data type qilamiz. Yana yangilaymiz. Mana ko'rib turganimizdek, bu safargi tensorimiz boshqacharoq bo'ldi. 2 qator va 3 ustundan iborat bo'lgan tensor yaratildi, ya'ni matrix.
Endi keling, tensorlar ustida har xil operatsiyalar, ya'ni amallar bajarib ko'ramiz. Buning uchun yana o'sha TensorFlow dokumentatsiyasiga o'tib, bu yerdan operations degan bo'limni topamiz. O'rtarog'ida mana operations bosamiz. Ko'rib turganimizdek, bu yerda arifmetik operatsiyalardan biri bu add, ya'ni qo'shish operatsiyasi turibdi. Undan keyin subtract, multiply, divide va hokazo bir qancha arifmetik operatsiyalar, basic math, ya'ni matematikaga aloqador bo'lgan amallar turibdi. Keling, ulardan ba'zilarini ko'rib chiqamiz. Ushbu add amali ikkita tensorni bir-biriga qo'shishlik uchun ishlatiladi. Keling, bu koddan nusxa olib, uni sinab ko'ramiz. Terga o'tib, joylaymiz. Ko'rib turganimizdek, bu yerda ikkita tensor bor. A va B tensorlari. Bu tensorlar TF obyektini Tensor1D metodini ishlash natijasida hosil bo'lyapti. Yuqoridagi misolda esa tensor degan metoddan foydalangan edik. Bu yerda esa Tensor1D. Ularning farqi nimada deydigan bo'lsak, agarda bizga masalan bir o'lchamli tensor kerakligini oldindan aniq bilsak, unda mana shu Tensor1D metodini ishlatganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu bizga bir o'lchamli tensorni yaratib beradi. Aks holda, ya'ni ma'lumotni o'lchamini oldindan bilmaydigan holatlarimizda unda mana shu tensor metodidan foydalanishimiz kerak. Ikkala tensorimizni hamma xususiyatlari bir xil. Ular bir o'lchamli arraylar, 4 ta elementdan tashkil topgan va hamma elementlari integer turdi. Va bu yerda ko'rib turganimizdek, birinchi tensor nomi yozib, nuqtadan keyin add metodi ishlatilgan va add metodiga parametr sifatida ikkinchi tensor berib yuborilgan. Mana shu add metodi ishlashi natijasida yangi tensor hosil bo'ladi. Shundan keyin o'sha hosil bo'lgan tensorga print metodi chaqirilib, demak, uni konsolga chiqariladi. Add metodini ishlashi natijasida ikkala tensorni barcha elementlari bir-biriga qo'shib chiqiladi. Demak, bizani holatda yangi tensorni birinchi elementi 11, ikkinchisi 22, 33 va 44 bo'ladi. Keling, buni sinab ko'ramiz. Fayl saqlab, brauzerga o'tib, refresh qilamiz. Va mana natijada yangi tensor hosil bo'lganini ko'rib turamiz. Ikkala tensorni qo'shilish natijasida mana shu yangi tensor hosil bo'ldi. Endi ko'rib turganimizdek, ushbu misolni quyidagicha ham yozishimiz mumkin ekan. Ya'ni TF add deb oldin birinchi tensori, keyin ikkinchi tensorni yozilsa, xuddi shunday natija qaytarib beriladi. Keling, buni kommentariyga olib qo'yamiz va natijani alohida tensor konstantaga olamiz. Masalan, my tensor 2 deymiz. Va bu yerdan o'sha ikkinchi tensorimizni print qilamiz. Bu ham xuddi yuqoridagidek natijani berish kerak. Buni ham olib qo'yamiz va fayl saqlab sinab ko'ramiz. Mana ko'rib turganimizdek, ikkala kodni natijasi bir xil bo'ldi. Endi keling, subtract metodini ham sinab ko'ramiz. Bu yerda mana birinchisida subtract A dan A tensordan B ni ayiramiz va ikkinchi misolimizda keling B tensordan A ni ayiramiz. Sub metodini ishlatamiz. Saytga qaytadigan bo'lsak, bu yerda demak subtract metodi ko'rib turganimizdek ikkita tensor elementlarini ayirib chiqarkan. Fayl saqlab, ishimizni tekshirib ko'ramiz. Refresh. Birinchi natijada A dan B tensorni ayrilgan, ikkinchi natijasi B dan A ni ayrilgan. -9, -18. Solimizga qaytadigan bo'lsak, mana 1 dan 10 ayrilsa -9 bo'ladi, 2 dan 20 ayrilsa -8, 3 dan 30 ayrilsa -27 va -36 bo'ladi. Endi ikkinchi tensorimizda esa 10 dan 1 9, 18, 27 va hokazo. Mana natijani ko'rib turamiz. Demak, mana TensorFlow'ni dokumentatsiyasida har xil operatsiyalarga misollar keltirilgan.
ularni xohlasak mana shu saytni o'zida ham sinab ko'rishimiz mumkin. Sizga maslahatim mana shu operationlarni bir qanchasini ko'rib o'rganib chiqing. Demak, bugungi darsimizda tensorlar va ular ustida qanday operationlar qilish mumkinligini o'rgandik. Shu yerda darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.